Assalomu alaykum. Washington choyxonasining navbatdagi soniga xush kelibsiz. Bugun biz yana bir safarga chiqqanmiz. Pensilvaniya shtati Philadelphia shahrida Samarqand nomli o'zbek restoranida o'tiribmiz. Bugungi bizning dasturimiz mehmoni shu restoranning sohibi, yurituvchisi Ozod Soliyev. Ozod aka, dasturimizga xush kelibsiz. Siz ham xush kelibsiz restoranimizga. Rahmat. Aslida mehmon bizmiz. Ya'ni biz bu yerda sizni restoraningizga kelib o'tiribmiz. Shuning uchun sizni mezbon desak ham bo'ladi. Mana restoranni ko'rdik, juda chiroyli, o'zbekona qilib bezatilgan har tomonlama. Mana bu o'tirgan joylarimiz ham haqiqiy bir O'zbekistondagi choyxonaning bir ko'rinishini beradigan joy ekan. Umuman shu choyxona tarixi haqida avvalo qisqacha gapirib bersangiz, bu qachon buni ochdingiz va qanday hozir ishlar? Bu choyxonamizni Samarqand deb nomlashimizning sababi eng avvalambor endi Samarqand o'zimizni ko'hna shahar, O'zbekiston ko'hna shahri. Shu maqsadda keyin ko'pincha xorijda odamlar endi biladigan katta shaharlardan biri, o'shaning uchun Samarqand deb nomlaganmiz. Bu choyxonamizni 2010 yilda biz tashkil qilganmiz. Tashkil qilishimizning sababi o'sha O'zbekistonimizdan kelayotgan o'zimizni hamyurtlarimiz Amerika Qo'shma Shtatlariga kelib hayotlarini davom ettirish maqsadida shu yerda o'zlarini o'qishlarini, ishlarini davom ettirish maqsadida kelayotganlarni shularni xizmatida bo'lish maqsadida shu restoranimizni ochganmiz. Choyxona deb. Tushunarli. Demak, siz qachon kelgansiz o'zingiz Amerikaga? Men o'zim 2003 yilda kelganman. Green Carta dasturi orqali. Demak, 7 yil o'tib, mana shu restoranni ochishga qaror qildingiz. Umuman nega Philadelphia'da va nega o'zbek restoranini ochdingiz degan savol tug'ilsa, nima deb javob berasiz? Endi nega Philadelphia'ga degan savolingizga men oson javob beraman. Biz shu yerda yashaganmiz. 7 yildan beri kelgansiz boshidan. Albatta, boshidan birinchi kundan beri Philadelphia'da yashash boshlagandan keyin shu Philadelphia shahri bizga bir o'zimizni shahardek bo'lib qolgan hozirga. Hozirgi paytda endi ikkinchidan o'sha boyagi aytganimdek o'zimizni xalqimiz, o'zimiz millatimiz kelib shu yerda bizga o'xshagan insonlar masalan yashashadi. O'shalarni hamma xizmat doiralarida bo'lish uchun biz kelgan paytda men esimda bor o'zbekcha restoran bo'lgani yo'q bu yerda. Bitta osh yoki bitta somsa degan mana shu o'zimizni milliy taomlarga masalan qiynalganmiz. O'zimiz uyda qilganmiz shu narsalarni. Endi baribir ommaviy bo'lsa boshqacha bo'ladi. Menyudagi asosiy taomlar, menyudagi asosiy taomlar shu oshdan boshlanadi. Mana xudoga shukr, mana shu 5 yil, 6 yil ichida mana shu milliy shu Amerikada yashovchilar, shu Amerikani, shu Philadelphia'ni aholisi ham yaxshi ko'rib qolgan taomlar ichiga shu osh ham, somsa ham, shashlik ham kirib qolgan hozirgi payt. Demak, mahalliy amerikaliklarga ham milliy o'zbek taomlari yoqyapti. Juda ko'p kelishadi. Yog'li deb e'tiroz bildirishmaydi. Yo'q, yog'li deb e'tiroz bildirishmaydi. Yo'q, lekin aytishadiki, har kun yeyolmaymiz, lekin bir hafta, ikki haftada bir marta yeyishimiz mumkin deb aytishadi. Lekin juda yaxshi ko'rishadi. Ovqatlarimizni juda yaxshi qabul qilishdi. Boshqa yana shunaqa o'zbek restoranlari bormi shaharda? Shaharda bor yana, ha. To'rtta restoran bor. Bittasi O'zbekiston deb nomlangan, bittasi So'zani deb nomlangan, yana bittasi Shish Kebab Palace deb nomlangan. Hammasida o'zbek milliy taomlari. Hammasida o'zbek milliy taomlar, ha. Demak, biznes jihatdan olib qarasak, raqobat bor. Raqobat hamma vaqt bo'lishi shart. Shu jihatdan ish, biznes qalay ketyapti, yaxshimi? Raqobat tomonidan endi bilasizmi, har bitta har bitta masalan o'sha ovqatni, milliy ovqatni tayyorlaydigan kishi o'zini tayyorlaydigan retsepti bo'ladi, o'zini yo'li bo'ladi. O'shaning uchun har bir qilgan masalan somsa ham yoki osh ham har xil bo'ladi. O'shaning uchun o'sha kimga qayer ma'qul bo'lsa o'sha yerga borishadi. Men bilaman, masalan o'zimizdan misol uchun har zamonda tushlikka chiqamiz yoki oila bilan biron bayram bo'lib qolgan paytda albatta o'qtaramiz har xil yangi joylarni, masalan
o'zimiz bundan oldin bo'lmagan joylarni misol uchun. Menimcha boshqa hamma shu odamlar ham shunaqa. Demak, o'z uslubi va oshpazga qarab o'z ta'miga ega bo'lgan joy bo'lsa, hech qachon mijozsiz qolmaydi, demak, yaxshi bo'ladi. Men ham shunaqa fikrdaman. Endi sizda qanaqadir taxminiy bir mo'ljal yoki raqamlar bormi? Mana shu Filadelfiya shahrida, balki shu shahar atrofida taxminan qancha o'zbekistonliklar bor yoki oilalar? O'zbekistonliklar masalan mana shu Filadelfiyaning o'zida menimcha hozirgi paytda 1000 ga yaqinlashib qolgan. O'zbek oilalar sonim yoki jami odamlar? O'zbekistonliklar, o'zbekistonliklar bu yerga kelib yashayotganlar 1000 ga yaqin bo'lib qolgan. Aksariyati Green Card dasturi orqali kelganlar. Aksariyati ha. Doğru. Umuman mana shu odatda bizda ko'pchilik masalan green card orqali kelsa tilni bilmaydi boshida, ko'proq tanishlari, bir do'stlari bor joyga borib joylashadi. Demak, bu yerda ham o'sha yaqinlarini qora qilib kelib joylashib ketayotgan odamlar ko'p, shunday emasmi? Albatta. Umuman o'zbekistonliklarni asosan bu yerga kelib joylashib nima ishlar bilan mashg'ul bo'lishyapti? Bu yerga joylashish, ko'nikib ketish protsessi, jarayoni qanaqa kechyapti? Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, mana shu yangi oilalar yoki yangi shu yerda yashayman deb kelayotgan odamlar, masalan, O'zbekistondan. Endi men boshqa millatlarni bilmadim, lekin o'zimiznikilar misol uchun kelishganda albatta shu aytganingizdek yoki biron qadrdonlari bor, yoki biron qarindoshlari bor, yoki biron do'stlari bor. Ular albatta yordamlashadi, boshida ko'maklashadi. Albatta kelganda hech kim tilni bilmasligi mumkin. Ba'zilari bilishadi, ba'zilari bilishmaydi. Bir-biriga yordam berib, baribir o'zimiz ham masalan qo'limizdan kelgan yordamni qilamiz, agar biladigan bo'lsak, agar xabardor bo'lsak, agar shu masalalar. Bizni dasturimizni O'zbekistondan juda ko'pchilik tomosha qilishadi va ular orasida shu green card yoki boshqa dasturlar orqali Amerikaga kelishni xohlaydigan odamlar ko'p. Borsak, birinchi borganimizda nima qilamiz? Qanaqa ish topishimiz mumkin deb bizga ko'p savollar berishadi. Siz mana shu yerda yashagansiz uzoq yillar va bu yerga kelayotgan odamlarni ko'pini bilasiz. Bu yerga birinchi yangi kelgan o'zbek oilasi yoki o'zbek muhojiri ishni nimadan boshlashi kerak? O'zini oyoqqa turg'azib olish uchun qanaqa imkoniyatlar bor? Masalan, davlatdan yordam, masalan, yoki til o'rganish bo'yicha, bir karyera qilish, ish topish bo'yicha qanaqa imkoniyatlar bor bu yerda? Filadelfiya misolida masalan aytsangiz. Endi Filadelfiya misolida agar oladigan bo'lsa, agar shu yangi kelayotgan oilalar uchun endi Amerikaning o'zida o'zi barcha sharoit muammo. Faqat kelayotgan insonlardan bitta shart talab qilinadi, bu yerda kelgandan keyin ishlash kerak. Shunday ishlamasdan o'tirsangiz agar hayot bo'lishi gumon. Bir kishini umidda bo'lsangiz ham uzoqqa bormaysiz masalan. Men endi qarayapman, bizning xalqimiz juda mehnatkash xalq. Kim kelsa masalan 7 kun bo'lsa 7 kun ham ishlaydi, 5 kun bo'lsa 5 kun ham ishlaydi. Qancha ish bo'lsa shuncha ishni qilishadi. Juda dildan qilishadi. O'shaning uchun mana shu yerdagi mahalliy shu Amerika xalqi ham bizni bilib olgan qanday mehnatkash odamlar ekanligimizni. O'shaning uchun hayron qolishadi, hayratda qolishadi. Ko'pincha aytishadiki, mana sizlarning yigitlaringiz, masalan sizlarning ayollaringiz dam olmaydi degan uyiga borib ham ishlar ekan, uyida ovqat pishirar ekan, boshqa qilar ekan. Endi oila bo'lgandan keyin shuda. Endi masalan ham tashqaridan hal qilish kerak, ham ichkaridan hal qilish kerak. Demak, boshida oson bo'lmaydi, qattiq ishlash kerak. Albatta. Keyin masalan eng alohida masalan ta'kidlaydigan joy shuki, masalan yoshlarimiz ko'pincha kelishyapti, o'qishdan boshlash kerak. Birinchi navbatda o'qishdan. Agar til bo'lmasa, agar bu yerda masalan yurishni o'zi hech hojati ham yo'q, gapni ochig'i. O'shaning uchun tili bo'lsa, agar qancha yuqoriga chiqsa, agar o'zimizni masalan xalqimiz, o'zimizdan kelgan kishilar qancha ko'proq yuksak lavozimlarda ishlashsa shuncha yaxshi bo'lardi, shuncha bizga ham faxr bo'lardi, shuncha o'zimizni xalqimizga ham yaxshilik bo'lardi. Mana O'zbekistondan yangi kelgan yosh yigit yoki qizlar hali til bilmaydi. Qanaqa ish topishi mumkin? Birinchi bo'lib o'sha o'qish bilan bir qatorda o'sha kuni o'tishi uchun o'zini tiklab olgungacha qanaqa ishlardan odatda ular boshlashadi? Endi Amerika xalqi bir buyuk xalq ekanda. Endi bu yerda har
her qayerdan kelgan odamlar bor. Biron marta eshitmaysiz ki sen tilni bilmaysan, sen ishla olmaysan degan gapni hech kimdan eshitmaganman, eshitish ham gumon bunaqa. Men nima demoqchiman? Agar masalan kelgan o'sha yigit-qizlar tili bo'lmasa agar o'shalarga ham yarashi ishlar masalan bor shu yerda. Nimaga deganda biz turadigan joyda endi menimcha 1 millionga yaqin shu ruscha gapiradigan aholi bor. Sobiq sovet davlatlaridan kelgan. Albatta. Masalan, har bittasini o'zini, misol uchun katta-katta supermarketlar bor. Siz u yerda kirib, masalan, inglizcha gapirishingiz shart emas. Ruscha bilan hamma ishingizni bitkizib chiqib ketasiz. O'sha yerda ishlaydiganlar, masalan, hammasi ruscha gapiradigan insonlar. O'shaning uchun boshida ana o'qishni boshlashdan oldin ishlaydigan ishlar bor. Faqat ishlash kerak. Shu yangi kelgan muhojirlar ish topish yoki o'qib, o'zini yo'lini topib olgungacha davlat tomonidan qanaqadir yordam dasturlari bormi, moddiy yoki boshqa ko'rinishda? Davlat tomonidan juda katta sharoitlar qilingan. Masalan, birinchi o'sha o'qish masalasida kelsa, davlat masalan tomonidan grantlar beriladi. Tilni bilmaydigan insonlar uchun grantlar beriladi. O'sha odamlar borib, o'sha grant bilan tilni o'rganishi mumkin. Bir tin xarajat qilmasdan. Bu juda katta narsa. Nimaga deganda boshqa davlatlarda men buni eshitganim ham yo'q, endi bilmadim shunaqa bir dasturlar bormi yo'qmi. Ikkinchi tomondan masalan yana bir yaxshi tomoni borki, oilalar, yangi oilalar kelishadi, hali unchalik ishi yaxshi emas, hali unchalik pul topishi joyida emas. O'shalarni masalan davlat yordam berib, ularga masalan moddiy yordam ko'rsatadi. Misol uchun chaqaloq tug'iladi, misol uchun mana u tibbiy yordam, har xil mana u doktorlarga borish, hammasi sug'urta, hammasini davlat qoplaydi bu narsalar. Lekin bu narsalardan to'g'ri foydalanish kerak. Bu hamma vaqt bo'ldi, endi shu ekan davlat beradi degan fikr bo'lmasligi kerak. Nimaga deganda biz davlatga yordam bersak, davlat bizga yordam beradi o'z joyida. Shu masalan shu balansni ushlab turish. Demak, davlatdan yordam olar ekanman deb dangasa bo'lib o'tirmasdan ishlab bu bosqichdan o'tib olish kerak. Albatta. Bizni insonlarda kam bunaqa narsa. Endi xudo xolosa, men o'ylaymanki, mana hozir ko'payyapmiz, bir-birimizga yordamlashib, shu masalalarni hammasini birgalikda yechamiz. Biznes qilish imkoniyatlari haqida ham qisqacha gaplashsak, mana siz biznesmensiz, tadbirkorsiz, restoran ochdingiz Amerikada. Shunga o'xshash yana boshqa qanaqa biznes qilish imkoniyatlari yoki yo'nalishlar, sohalar bor? Ya'ni o'zbekistonliklar yana qaysi sohalarda bizneslar qilishyapti yoki ochishgan bu yerda? O'zbekistonliklar, men bilishim hozircha mana juda katta kompaniyalar ochishgan, mana katta mashinalar bilan yuk tashiydigan shaharlar aro. Yuk mashinalari bilan juda ko'p bizdan kelgan aholi o'sha nimalarda ishlaydi. Kompaniyalarda. Ikkinchidan oshxonalar, uchinchidan mana u magazin deysizmi? Boshqa ishlar, ana u qurilish ishlarida ham ishlashadi. Kimga qanaqa ish ma'qul bo'lsa, o'sha masalan kimdir faqat mashina haydaydi kuni bo'yi. Kimdir taksist bo'lib ishlaydi. Bu endi bu yerda kelgandan keyin ishni aybi yo'q, masalan o'sha madeda har bir inson agar o'ziga yarasha misol uchun xizmat qilsa, agar o'zining foydasiga, men o'ylaymanki yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Masalan, kimdir sizga o'xshab restoran ochmoqchi bo'lsa, endi katta restoran emas, bir o'rtacha kattalikdagi o'zbekcha restoran yoki oshxona ochmoqchi bo'lsa, taxminan qancha xarajat ketadi va buni o'zi mablag' yig'ish kerakmi yoki bankdan kredit olish mumkinmi? Qanaqa imkoniyatlar bor? Bankdan kredit olish imkoniyati ham bor, faqat o'sha inson bankka borib, bankdagi o'sha qo'yilgan har bir shart-sharoitlarga to'g'ri kelishi kerak, masalan uchun. O'sha bilasizmi, bu yerda bank masalan to'g'ri kelgan odamga masalan pul bermaydi, boshqa davlatlardan shu bo'lsa kerak, lekin masalan bank ham surishtirib ko'radi, masalan insonga ishonsa bo'ladimi? Ishonadigan bo'lsa, agar u odam o'sha pulni olib ishlata biladimi, plani bormi o'shani, rejasi, masalan biznes reja bo'ladi. U reja ham bo'lgandan keyin masalan u odamga masalan ishonsa
qaytarib beradimi shu narsani, shunaqa masalan bir nima deydi, ana garantiya degan narsalarni kelishib olishadi-da kafolatini bankdan masalan sug'urta olib, bankdan pul olib ishlatsangiz bo'ladi. Boshqa masalada masalan bir xil tayyor restoranlar bor, unchalik qimmatga sotishmaydi, o'sha ishlatayotgan odam ishlata olmagan, uni olib qaytadan ishlab o'zbekcha qilib boshlashi mumkin, unda katta pul. Masalan taxminan qanchaga olish mumkin? Masalan siz uni anov ijaraga olasiz. İcaraga olgandan keyin sizga katta pul kerak emas. Agar sotib oladigan bo'lsangiz, agar sizga katta pul kerak. İcaraga oladigan bo'lsangiz, unchalik katta pul kerak emas. Endi qaraysiz, har xil masalan men aytmoqchimanki, misol uchun 20-25 ming bilan ham boshlasa bo'ladi ish. Shu ijaraga joy topib, uni o'zbekcha oshxonaga moslab ishni boshlash uchun. Bu yerdagi o'zbekistonliklar bir qanaqadir tashkilot yoki uyushma sifatida uyushganmi? Ular shu bir tadbirlarda yig'ilib turishadimi? Juda yaxshi savol bo'ldi. Masalan, bizni hozir o'zbekistonliklarimiz ancha sonlari ko'payib ketyapti. O'shaning uchun ikkita jamiyat tuzilgan. Bittasi yurtdosh deb nomlanadi. Ikkinchisi o'zbekistonliklar jamoasi. Bittasida bir o'zimizni akamiz Sharofiddin aka raislar, ikkinchi birida Bahodir aka Qudratov. Ularni aslida alohida ularning asosiy qiladigan ishlari mana shu bir ikkita shunaqa tadbirlar bo'ldi, misol uchun Navro'zga o'xshagan yoki mustaqillikka o'xshagan. Rahmatli prezidentimiz olamdan o'tganda mana shularni hissasi katta bo'ldi, odamlarga bildirish, odamlar kelib fotiha qilib, o'zlarini o'sha gaplarini aytib, yozib kitoblariga shunaqa ishlarni qilishdi. Vaholanki mana shu hozir kelayotgan yaqinda bo'ladigan Navro'zimizda ham katta tayyorgarlik bo'lyapti. Har bir tadbirda 300 ta 400 tadan oshiq odam qatnashadi. U yerda dasturlar bo'ladi, konsert dasturlari, milliy taomlar bo'ladi, oshlar bo'ladi, halim qilishadi. Xullas mana shu jamiyatlarning juda o'z hissasi bor hayot ichida. Jamiyatlarni moliyaviy tomondan homiylari bormi yoki o'zaro o'rtada bir mablag' yig'iladimi, qanday bu tomondan ularni boshqaruvi? Menimcha men endi moliyaviy tomonlarini bilmadim, nima uchun deganda men u moliyaviy tomonlarida men xabarim yo'q, lekin meni bilishimcha misol uchun bular hozircha boshlanishida shu o'zlarini shu kuchlari bilan masalan faollar yordamida ko'ngillilarni mehnati bilan shular oshirishlar yordamida qilishadi. Albatta endi hayot bo'lgandan keyin har xil noqulay hodisalar bo'ladi, misol uchun mana bir ikki kishi vafot etdi o'tgan yili. Shular yordamida pul terildi. Shular yordamida oilalarga yordam qilishdi. Shu menimcha shularni asta-sekin takomillashtirish masalan shu jamiyatlarni menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi keyinchalik. O'zbekistonlik demak oilalar bu yerda farzandlarini tarbiyalashyapti, bu yerda yangi farzandlar tug'ilyapti. Bu o'sib kelayotgan yosh avlod O'zbekistonni, o'zbek tilini esdan chiqarib qo'ymayaptimi? Endi albatta har birtamiz masalan farzand ulg'aytiryapmiz. Endi to'g'ri gapingiz juda to'g'ri. Masalan, bolalarimiz boradigan maktabi albatta inglizcha. O'qiydigan darslari hammasi inglizcha. Bolalarga juda bu masalada salgina qiyinroq, nima uchun deganda 8 ertalab 8dan 4gacha yoki 5gacha maktabda bo'lishadi. Endi kuni bo'yi bir xil tilda gaplashgandan keyin albatta kelishadi, uyda biz o'zimizni ona tilimizda gaplashamiz. Lekin ona tilimizda gaplashganimiz u unchalik 7-8 soat gaplasha olmaysiz, to'g'rimi? Maktabga o'xshagan. Maktabda o'sha masalan o'sha o'qituvchi turib
kuni bo'yi o'sha darslarni o'qib. Ular uchun baribir birinchi til bo'lib qolyapti, tabiiy. Albatta, har bitta shu kichkina bolalardan masalan gaplashsangiz, harakat qilishadi inglizchasi bilan gaplashishga. Bu nafaqat Amerikada yoki Filadelfiyada, balki hamma joyda o'zbek oilalaridagi bor muammo. Biz ham masalan ko'p oilalar bilan gaplashganimizda hammasida shu tabiiy hol, ya'ni ota-onalar xohlagani bilan uyda to'liq 100% o'zbek tilida gapirgani bilan ular asosiy vaqtini o'sha ingliz tilida muloqot qilish bilan o'tkazayotgani uchun tabiiyki ularda o'z-o'zidan ingliz tili asosiy tilga aylanyapti. Shu uchun ham mana shu yurtdosh o'zbekistonliklar uyushmasi kabi siz tilga olgan jamiyatlarda bitta yechim til maktablarini tashkil qilish bo'lishi mumkin. Siz xabaringiz bormi shu vaqtda? Men xabarim bor. Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Men xabarim bor bu narsadan. Bu yurtdosh ham ikkinchi jamiyatimiz ham albatta rejalariga kiritishgan maktabga o'xshagan, masalan, maktabdan keyin dars 1 soat 2 soat kuniga shu ona tilimizni bir shu bolalarga o'rgatish, bu ona tilimizni yo'qotmasligi uchun shu qilinayotgan ishlari, masalan, rejalari bor. Shuning uchun men o'ylaymanki, yaqin orada bu ishga tushsa kerak. Ko'pchilik shu xohlashadi bolalarini olib kelib, shu xat savodini o'zimizni ona tilimizni yo'qotmasligi maqsadida olib kelishni juda muhim deb bilishadi. O'zbekistondagi o'zgarishlardan xabaringiz bo'lsa kerak. Prezident o'zgardi, hokimiyat o'zgardi va ko'plab sohalarda hozir islohotlar olib borilyapti. Vatandoshlarimiz ko'p shikoyat qiladigan bir mavzulardan biri bu elchixona biz bilan yaqin aloqada emas. Masalan, pasport almashtirish, viza olish va hokazo masalalarda ba'zan muammolar bo'lyapti deb ko'p shikoyat qilishadi. Sizni bu borada mana chet elda yashayotgan, Amerikada yashayotgan o'zbekistonlik sifatida O'zbekistonning yangi hukumatidan qanaqa bir orzu umidlaringiz bor? Shu masalada qanaqa bir yordammi, bir o'zgarishlar bo'lishini xohlardingiz? Juda yaxshi xabarlar kelyapti oxirgi paytlar. Juda O'zbekistonda yangilik ko'p, juda ham. Endi mana bu yerda yurgan insonlar ham, aholi ham misol uchun bu yerda bo'lishlari bilan baribir yarim yuraklari O'zbekiston bilan. Nima uchun deganda tug'ilib o'sgan joylarimiz, nima uchun deganda ota-onamiz bo'lgan tuproq. O'shaning uchun hamma vaqt masalan qayerdaki yashamasak, biz baribir O'zbekiston bilan birga bo'lamiz. Endi masalan bu yerda yurgan insonlar elchixona to'g'risida nima deyishgan, nima qo'yishgan, men xabarim yo'q, lekin men o'zim misolimda aytishim mumkin. Men elchixonaga 2 marta murojaat qildim. 2 marta ham hech qanday muammosiz men hamma ishlarimni hal qilganman. Ikkinchisi, men yaqin orada mana shu jamiyat orqali eshitdim. Ular ana u Skype'ga o'xshagan bir Imo degan bir programma chiqqan. O'sha orqali hozir aholi bilan bog'lanishib, muammolarini yechishayotganini men masalan eshitdim shu narsani. Bu ham katta narsa. Endi masalan bironta kishi agar borib uchrashaman desa, agar albatta telefonlashib yoki aytishi kerak oldindan, boraman, men mana shunaqa masalam bor deb. Keyin ular hal qilib berishadi menimcha. Ko'pincha nima bo'ladi? Masalan borishadi-da oldindan yozdirmasdan, borishadi-da taqillatishadi, men keldim, mana shunaqa narsa kerak. Albatta u yoqda o'zini o'ziga yarasha masalan qonun qoidasi bor. Nima masalan bironta misol uchun PMJ deydi, doimiy yashash joyini ruxsatnomasi, misol uchun o'shanaqa menga kerak deb kelishadi, unga yarasha kerakli bo'lgan hujjatlarni olib kelishmagan misol uchun, mana shunaqa. O'shaning uchun men o'ylaymanki, bu masalalar elchixona bilan muammo bo'lmasligi kerak, lekin umumiy qilib aytganda misol uchun aholi nimani O'zbekiston rahbariyatidan kutyapti bugungi kunda? Menimcha hozircha bo'layotgan o'sha yangiliklar juda katta umid beradi ijobiy o'zgarishlarga. Ammo hammamizni ota-onamiz masalan O'zbekistonda ko'pchilik. Ozodaga suhbat uchun va mehmondorchilik uchun katta rahmat. Bugun biz Pensilvaniya shtati Filadelfiya shahridagi Samarqand o'zbek restoranida mehmon bo'ldik. Juda ajoyib joy. Agar shu atrofda yashasangiz yoki yo'lingiz tushsa, albatta sizlarni ham kelishga taklif qilamiz.
Yana bir bor sizga suhbat uchun katta rahmat aytamiz va shu yerda bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Kelgusida uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.